Nega Karvil? Umarov Dilshod, Avtoboks asoschisiman. Aynan shu mahsulotlardan sifatli, garantiya, uzoq muddatli bu mahsulotlardan hali biron bir kompaniya bermagan. Aynan sizlar uchun Karvil kompaniyasini juda ham ko'p mahsulotlarini tavsiya qilib qolamiz. Aynan biza ko'p mijozlarimiz xursand bo'lib ketadi. Karvil kompaniyasini to'rtta brendi bilan biza bir yil davomida ishlab kelyapmiz. Nafaqat ishlab kelyapmiz, biza aynan shu mahsulotidan foydalanyapmiz. Mijozlarimizdan yaxshi отзыв lar eshitganimiz uchun va Karvil kompaniyasi 2 yil kafolat bergani uchun biza bu kompaniya bilan maza qilib ishlayapmiz. Karvil yuqori sifat, eng asosiysi kafolat. Ismim Mirzoir, Avtoservis uz profili asoschisiman. Man Karvil kompaniyasining Luzar va Triali brendlaridan juda keng foydalanaman. Sababi ular 2 yil kafolat yoki 60 ming пробег garantiya berishadi, albatta sifati bilan birga. Karvil ishonchli tanlov. Man Avtoservis UZB profili asoschisi bo'laman. Asosiy mutaxassisligim ходовой часть bo'ladi. Karvil kompaniyasi bilan 2 yildan beri hamkorlik qilaman. Karvil kompaniyasi 5 ta brendni o'zini ichiga olgan. Asosan man Triali brendini ishlataman. Sababi Triali brendi faqat ходовой запчасть larni ishlab chiqaradi. 2 yildan beri bu brend запчасть larni o'zimni mijozlarimga qo'yib kelaman. Hali umuman muammo bo'lgani yo'q. Mabodo muammo bo'lgan taqdirda ham сразу kelib hal qilib berishadi. O'shaning uchun man Karvilni tanladim. Mani ismim Javohir, Avtomaster 24 profili asoschisiman. Uzoq yillardan beri aynan mijozlarni o'ylagan holda Karvil kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlab kelyapmiz. Buni asosiy sababi uzoq yillik garantiya. Bu mijozga ham ma'qul va bizga o'xshagan ustalarga ham. Man Karvil kompaniyasini tanlayman. Man Kartolis asoschisi, yillar davomida mashina bozorida ishlab kelyapman. Karvilni sifati bo'yicha, garantiyasi bo'yicha tanladim. Yillar davomida shuni bildimki, arzon tanlov qimmatga tushadi. Shu sabab Karvilni sizlarga tavsiya qilaman. Assalomu alaykum, akam. Va alaykum assalom. Man Karvil kompaniyasi bilan 2 yildan beri hamkorlik qilib kelaman. Mahsulot tomonidan va barcha haydovchilar tomonidan hali biron marta shikoyat bo'lgani yo'q. Hammanglarga Karvil kompaniyasini mahsulotini tavsiya qilaman. Eng muhimi, sifatli va hamyonbop. Karvil kompaniyasi to'g'ri tanlov.